Virus avjiga chiqqanda kuniga 25 jasad olib kelingan paytlar bo'ldi. Chunki qabriston va janoza xizmatlari to'lib toshib ketgandi. London sharqidagi musulmonlar jamoasi orasida o'lim hollari ko'payib ketgach, masjid ahli harakatga keldi. Aql bovar qilmas bir holat. Inson o'zini aybdordek his qiladi. Oila va jamoat sifatida marhumlar oldidagi vazifamizni ado qila olmadik. Ayniqsa birdaniga vafot etganlar oldida. Butun umr o'zimizni kechira olmay o'tadigan bir holat. Bu vaqtinchalik o'likxona musulmonlar jamoasi uchun tashkil qilingan. Bir ayol masjidimizga qo'ng'iroq qilib, otam shifoxonada vafot etdi. Onam uyda karantinda, men uni ko'ra olmayman, chunki undan uzoq turishim kerak. Otamni ham tuproqqa qo'yishdan oldin ko'ra olmayman deb aytdi. Shunga o'xshash og'ir vaziyatlar bo'ldi. Hozir ham gapiryapman, ko'zimga yosh kelyapti. Juda yomon bo'ldi. Chorasiz qoldik. Faruq Siddiqiy London Qirollik shifoxonasida ham imomlik qiladi. U COVID-19 dan tuzalgan bemorni ziyorat qilmoqda. Bemor eski muammolar sabab hanuz yaxshi bo'lib keta olmagan. Uning o'zi va oilasi BBC'ga tasvirga olishga ruxsat berishdi. U hayot uchun kurashmoqda, ammo zarur bo'lganda eng so'nggi tibbiy mudoxalani qo'llashga rozilik bermadi. Faqat bemor emas, uning farzandlari va yaqinlari uchun ham bu juda muhim. Ular uchun imomning kelib tilovat qilgani, duoda bo'lganini bilish ruhiy taskin beradi. Bu ularning eng oxirgi kalimasi bo'lishi mumkin. Allohdan boshqa iloh yo'q, Muhammad uning rasulidir. Shu tariqa jamoa musibatli damlarda musulmonlarga xizmat qilmoqda.